qoraquloqlarni inamarkachi akamizdan demak kutgan akalarimizga demak ko'pchilik yozib qoldirgandi Inamarka qo'ylardan chiqar eng ko'p sotilgan 2021, 2022, 2023 yilga demak eng ko'p sotilgan qoraquloq qo'ylardan chiqarib boraveramiz videolarimizni oxirgacha ko'rsangizlar bo'g'oz varianti ham bor mana bunaqa ona bolalardan so'raganlarga ona bola varianti bu. hamma variantdan demak akamizga topiladi qo'chqor desangizlar qo'chqor ona bola desangizlar ona bola bolasi qo'chqori bor bolasi urg'ochisi bor hamma variantdan topsangizlar bo'ladi assalomu alaykum qadrli youtube ishqivozlari va buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari qadrli obunachilarimiz hafta kuniga seshanba 2023 yilning 31 birinchi oktyabr kuni demak bugungi videoroligimiz telegramdan kelib tushgan video rolik bilan davom ettiramiz ma'qul bo'lsa bitta bitta like bosib qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddaman demak ona bola qo'ylardan boshladik uchtalik tuqqan varianti. narxi 8,5 million so'm narx aytilyapti kelishtirib beriladi onasi 3 ta tuqqan 1 bolasi qo'chqor 2 bolasi urg'ochi 8,5 million so'm 3-chi qo'ringa onasi qayta bo'g'oz yelin qilgan уjе tayyor bolalari ga 50 bo'g'ozligi 50 ellikka ellik bog'zligi yog'ni kelishib olaverasiz akamiz bilan to'liqroq ma'lumotni akamiz o'zlaridan olasizlar men qo'limdan kelgancha ma'lumotini berib o'taman qolgan ma'lumot akamiz o'zlariga bo'ladi keyingi ona bola qo'yimiz uchinchi qorin tug'ishi uchinchi qoringa qayta bo'g'oz bo'lgan 3 ta bolasi ham qay bog'oz hozirda 3 ta bolasi ham bo'g'oz bu uchun ham aloqaga chiqsangiza bo'ladi narxi 9 million so'm narxi aytilibdi, kelishtirib beriladi aytilish narxining ichiga hammasini xohlang bog'ozini oling xohlang ona bolani oling xohlang ikkita tuqqanni xohlang uchta tuqqanni oling qaysini olsangiz ham o'zbekiston bo'ylab dostavkasi tekin ya'ni uylaringizgacha yetib boradi mana shu qo'y kerak bo'lsa shuni skrinshot qilib tashlaysiz shuni uyingizgacha yetkazib beradi bolalari ham qayta bolalari ham bog'oz bo'lgan onasini o'zi qayta bog'oz xo'sh keyingi ona boluchinchi qo'rin tug'ishi uch bolasi urg'ovchi narxiga keladigan bo'lsak 7,5 million so'm narx aytilyapti 3 bolasi ham urg'ochi onasi bo'g'oz 50 ga 50 deyaptilar akamiz demak 50 ga 50 bo'g'ozligi onasi e, bolalarini onasi yuz foizdik bo'g'oz уже qayta yelin qilishni boshlagan dedilar уже yelin tashlagan tayyor bo'lib qolgan qo'ylarimiz xohlang buni oling xohlang ularni oling farqi yo'q kimga qaysi ma'qul bo'lsa o'shasi uchun aloqaga chiqaveringlar ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun yigirma to'rt soat ishlaydi narxini ham xuddi shundaybozorga qanday tortsangizr xuddi shunday tortishib olishlaringiz mumkin videomizni o'tkarmay oxirigacha ko'rsngizlar ikkitalik tuqqan varianti bo'g'oz variant hamma variantlardan bor demak keyingi ona bola qo'yimiz ikki bolasi urg'uvchi qo'yimiz uchinchi qo'rin holi bolalarni emirib yurgan qo'ylarimizdan bu narxiga keladigan bo'lsak 5.5 million so'm narx aytilibdi, albatta bu ham aytilish narxi kelishtirib beriladi qo'ylarimiz hammasi yirik yirik bu qo'ylarimizni bu bir sakson besh atrofiga deakam sakson sakson besh atrofiga qo'ylarimiz anchagina yirik bu qo'ylarimiz hozir bu bola emirotgani uchun sal og'riqroq varianti demak aytib o'tganimda o'tganimdek videoimizni oxirgacha ko'rsangiz, ina iomi o'ta zo'rlari bor xohlasangizlar bo'oz variantini olaveringlar ikkitalik uchtalik tug'adiganlarga hammasiga sog'ligga akamizni o'zi garantiya beraveradi garantiyasini akamizni o'zlaridan olasizlar xudo xohlasa bu qo'y 'qo'larimizni demak keyingi ona bola qo'yimizga o'tamiz kimga bu varianti kerak demak ikki bolasi ham urg'ochi bolalari ellikka ellik bo'g'iz onasini o'zi qayta bo'g'oz bo'lgan уже qo'chqordan e, chiqqan qo'chqorni ham zo'ri qo'shilgan aytib vid, o'tgan videoni oxirigacha ko'rsangizlar demak bo'g'oz qo'ylarni orasiga qo'chqor ham qo'shib qo'yilgani ko'rsatib qo'yilgan yirik qo'chqorga zot olaman degan akalarimiz bemalol aloqaga chiqaverasizlar demak bu qo'ylarimizdan ham qo'chqorimizdan zot olaman degan akalarimiz xohlasangizlar demak aloqaga chiqib narxlarini kelishtirib olaverasizlar agar videomizni ko'rib turib mojet qo'ylarimizni aa o'tirmay tal olmay qolgan taqdirlaringizga ham hech bo'lmagan taqdirga layk bosib qo'llab quvvatlab tursangizlar bo'ldi demak ona bola qo'yimiz qo'yimiz uchinchi qo'rin tug'ishi ikki bolasi urg'ochi bolalari ellikka ellik qo'yimizni o'zi qayta bo'g'oz narxiga keladigan bo'lsak olti million so'm narxi aytilyapti bu ham kelishtirib beriladi adresimizga keladigan bo'lsak buxoro viloyati g'ijduvon tumanida qo'y qo'zlarimiz joylashgan joy demak inomarka qo'ylarga o'tamiz inomarkani kutgan akalarimiz bo'lsa demak hammasi yirik varianti

tanlab tanlab olaverasizlar kimga ona bola kimga mana bunaqa inomarka yiriklari e'tibodani zo'rlari ikkitalik uchtalik tug'adigan varianti hamma variantdan demak akamiz topib beradi xohlasangiz siz bu qo'ylarni orasidan uchtalik tug'adi deganini ajratib bersangiz akamiz sizga uchtalik tug'adi deganini ayirib beradi xohlasangiz ikkitalik tug'ani ayirib ikkitalik tug'adi deganini ayirib bersangiz ikkitalik tug'adi deganini ayirib beradi tanlab tanlab olaverasizlar tanlash imkoniyati o'zlaringizni qo'llaringizga xo'sh adresimizni aytib ah, o'tdim um, Bular narxiga keladigan bo'lsak bu qo'y qo'yizlarimizni narxi 2 million 600 ming so'mdan narx aytilyapti aytib o'tganimdek, buxoro o'zbekiston bo'ylab dostavkasi tekin ya'ni chet davlatda yurgan akalarimiz bo'lsa shu qo'y taa o'tirsa o'shani skrinshot qilib akamizning telegram kanaliga Telegramlarga tashlasangizlar, demak bemalol o'sha qo'yingizni uylaringizgacha yetkarib beradi akamiz aloqaga chiqib narxlarini ,00 ham bemalol kelishib olishlaringiz mumkin manimcha to'liqroq ma'lumotni qo'limdan kelgancha ma'lumotni berib o'tdim narxlarini ham aytib o'tdim agar mandan qolib ketgan ba'zi bir ma'lumotlar bo'lsa akamizga telefon qilib narxlarini ham xuddi shunday demak bozorga qanday tortsangiz tortishib olishlaringiz mumkin ekran yuziga telefon raqam qo'yiladi shu raqamlarga aloqaga chiqib bemalol yigirma to'rt soat ishlaydi dedilar mani telefon nomirim dedilar akamiz demak yigirma to'rt soat aloqaga chiqaverasizlar barchalaringizga yoqimli проsmotr tilayman mazza qilib tomosha qilinglar yoqsa akamizga telefon qilib narxlarini kelishib olaverasilar